ikki oylik Hong Kongning onasi va buvisi katta qilishmoqda. Yolg'iz ona bo'lishga Chinda munosabat u qadar yaxshi emas. Ayniqsa urf an'analarga anchayin qat'iy rioya qilinadigan qishloq yerlarda. Mamlakatda yolg'iz onalarga munosabat o'zgarayotgani aniq. Lekin bu o'zgarish asosan faqat yirik shaharlarda kuzatilmoqda. Zhang Meili o'z shirkatini ochish uchun Shanghayga ko'chib o'tdim. Menga omad kulib boqdi deydi. Menga nisbatan bag'ri kengliklari uchun shanghayliklardan minnatdorman. Men Hunan qishlog'idanman. U yerda yolg'iz ona sifatida men ko'p kamsitishlarga duch kelgan bo'lardim. Zhang Meili nomzodi undan voz kechgandan so'ng yolg'iz onaga aylandi. Uning daromadi yetarli emasligi va ijtimoiy mavqei tufayli yigitning oilasi uni kelin sifatida rad etdi. U homilador ekanligiga qaramay, yigit ham undan voz kechdi. Zhang Meilining onasiga ko'ra, u yoshligida jamiyat bosimi va rasmiy cheklovlar tufayli yolg'iz ayollarning farzand ko'rish tanlovlari imkonsiz edi. Hozirgi kunda jamiyat munosabatlaridagi o'zgarish juda muhim. Aholi orasida keksalar soni oshib borar ekan, hukumat ko'proq farzand tug'ilishni istaydi. Shunga qaramay ko'plab yoshlar moliyaviy sabablar tufayli bu da'vatni rad etishmoqda. Shunday qilib, rasmiylar yolg'iz ayollarning farzand ko'rish yo'lida to'siq bo'lgan cheklovlarni yumshatayotganlari ko'proq kuzatilmoqda. Deng Qingqing hukumat soliq bemasi bilan bog'liq barcha to'siqlarning hal bo'lishini ham kutmayapti. U tez orada o'z tanlovi asosida yolg'iz ona bo'ladi. Biz u bilan Hongju shahridagi ko'rgazmada uchrashdik. U o'zining onlayn savdo tarmog'ini namoyish qilmoqda. Har doim onam menga ayollar ko'proq mustaqil, o'ziga ishongan va kuchli bo'lishlari kerakligini aytardi. Men faqat farzand ko'rish uchun birovga turmushga chiqmoqchi emasman. 30 yoshli Pingning aytishicha, u tasodifan o'zidan ancha yoshroq yigitdan homilador bo'lib qolgandi. Lekin hozirda Chinda ayollarning mavqei va moliyaviy mustaqilligi o'zgarishi bilan ular uchun ko'proq tanlov paydo bo'lmoqda. O'tmishda ayollar erkaklar va oila yordamiga tayanishardi. Endi esa biz ko'proq pul ishlashimiz bilan erkaklar bilan teng haqlarga ega bo'lmoqdamiz. Hatto ayollar erkaklarni ishga olib, ularga yordam berishlari ham mumkin. Mamlakat bo'ylab ayollar uchun sharoitlar hamma yerda bir xil emas. Ba'zi shaharlarda daromadi oz bo'lgan yolg'iz onalarga bola dunyoga keltirish uchun zarur bo'lgan maosh va soliq bima puli berilmaydi. Ammo turmush qurmagan ota-onalar hozirda bolalarini maktab ro'yxatiga kiritish uchun hujjatlarni olishlari mumkin. Biroq Chinda voqelikka aylanayotgan holatni aks ettirish uchun hali ko'plab boshqa hukumat qoidalari o'zgarishi kerak.